Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Buyotda 100 obunachilarimiz uchun mana shunday plazmarez apparatimizni olib kelib qo'yganmiz. Bu plazmarezimiz akalar ko'rishlar mumkin 3 fazaga ishlaydi. Xo'p, ampera kelib turadigan bo'lsa 100 lik bo'ladi. Uragan firmamiz va mana bu yerlarda kirib turgan va chiqib turgan anaqalar ko'rsatib turadi. Xo'p, bundan tashqari akalar mana ko'rishlar mumkin narsalari bor. Mana bunday narsalari bor akalar. Minusi, keyin kitobchasi chiqadi. Ichidagi narsasi va keyin ana shunday plazmarezda kabeli chiqadi. Xo'p, akalar, buni kesish qalinligi kelyapti turadigan bo'lsak, xo'p, 20 mm dan tortib, даже 35-40 mm gacha ham tortadi, qirqadi. Xo'p, buni orqa tarafini ham bitta ko'rsatib o'tib ketaman. Mana ko'rishlar mumkin, 3 fazali o't paytdan gaz ulaniladi. Mana bu yerda ko'rishlar mumkin, gaz datchigi bor. Mana o'zi turishi. Xo'p, akalar, mana 3 fazali mana shiti ham bor. Ko'ryapsizlarmi akalar parrayini? Xo'p, akalar, mana bu yerdan регулировка qilsalar ham bo'ladi. Mana ko'rishlar mumkin yon tarafini ham. Akalar, kimga shunaqangi plazmarez kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerga murojaat qilaverasizlar. Xo'p, o'rtoqlar, buni narxi kelyapti turadigan bo'lsa, narxi atigi 6,5 million so'm chiqadi. Kam ketigi bor sizlar uchun, bizni obunachilarimiz uchun. Xo'p, akalar, 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor. Videomiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yinglar. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun подписка tugmasini bosib qo'yasizlar akalar. Xo'p, o'rtoqlar, juda ham ko'p aka-ukalarimiz so'rashyapti, manzilimiz qayerda deyishsa, mana shu o'rta qatordan kelasizlar, mana bu yog'im o'rta qator. Mana bu yog'imiz akalar Pinkesniki. Mana bu Biyotga 17-do'kon akalar. Bu yerdan Biyotga 17-do'kon. Bemalol murojaat qilaverasizlar akalar, 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor. Xo'p, o'rtoqlar, juda ham ko'p aka-ukalarimiz so'rashyapti, manzilimiz qayerda deyishsa, mana shu o'rta qatordan kelasizlar, mana bu yog'im o'rta qator. Mana bu yog'imiz akalar Pinkesniki. Mana bu Biyotga 17-do'kon akalar. Bu yerdan Biyotga 17-do'kon. Bemalol murojaat qilaverasizlar akalar, 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor.